Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bugungi ma'ruza mashg'ulotimiz siz bilan ona tili va adabiyot ta'limida innovatsiya va integratsiya fani doirasida bo'ladi. Ushbu fandan bugungi siz bilan olib boradigan suhbatimiz ona tili va adabiyot fanlarini o'qitishdagi tarixiy tajriba, innovatsiya va ilg'or xorijiy tajribalar mavzusida bo'ladi. Ushbu mavzu doirasida quyidagi rejalar asosida siz bilan bilimlarimizni mustahkamlaymiz va yangi innovatsion bilimlar haqida siz bilan yanada fikrlarimizni ko'lamini kengaytirib olamiz. Birinchi rejamiz ona tili va adabiyot fanlarini o'qitishdagi tarixiy tajribalar. Ikkinchi rejamiz ta'lim bosqichlarida ona tili va adabiyot fanlarini integratsiyalab o'qitishning afzalliklari. Uchinchi rejamiz innovatsiyalar va ilg'or xorijiy tajribalardan foydalanishning sifat va samaradorlikdagi ahamiyati. To'rtinchi rejamiz uzluksiz ta'limda uzviylik va uzluksizlikni ta'minlashning muhim omillari. Bugungi kunda sizga yaxshi ma'lumki, ta'lim sohasida olib borilayotgan islohotlarning asosiy mohiyati ta'lim mazmuni va shaklini takomillashtirishga qaratilgan. Fan texnika taraqqiyoti, jamiyatimizning demokratlashuvi, axborot maydonining kengayib borishi kabi omillar bilim oluvchilarning shaxsiy xususiyatlariga va yana idrok eta olish, tasavvur va fikrlashi, aqliy qobiliyatlarining rivojlanishiga olib keladi. O'quv jarayonida fanlararo aloqadorlikning amalga oshirilishi ta'lim sifatining o'sishiga jiddiy ta'sir ko'rsatadi. Ta'limni modernizatsiyalash, innovatsion o'qitish imkoniyatlarini kengaytirish imkoniyatini berib boradi. So'nggi yillarda mamlakatimizda integratsion ta'limni rivojlantirishga juda katta e'tibor qaratilayotganligi sir emas. Mamlakatimiz ta'lim tizimida ta'lim mazmuni bilan shaklini bosqichma-bosqich takomillashtirish ko'zda tutilgan. Bugungi kunda rivojlangan mamlakatlarning 70% ta'lim tizimida integrativ xarakterdagi o'quv dasturlari va darsliklari bilan ishlamoqdalar. Umumta'lim fanlarini o'qitishga zamon talablari asosida yondashish, ta'limda eng ilg'or texnologiyalarni qo'llash davr talabiga aylandi va bu jarayonning hozirgi eng sermahsul ma'lumotlariga kirib ulgurdi desak yanglishmaymiz. Negaki bugungi kunda rivojlangan davlatlardan bitta misol Finlandiya davlat ta'lim standartlari xalqaro miqyosda to'la-to'kis javob berganligi uchun ham bizning ta'lim tizimimizda ham o'sha standartlar xizmat ko'rsatmoqda. Va albatta bu standartlarni o'zimizning milliy ta'limimiz bilan uyg'unlashtirilgan holda darsliklar, qo'llanmalar ishlab chiqildi, ta'lim jarayoniga tatbiq etildi. Ta'lim jarayonini yangi mazmun va yangi shaklda yo'lga qo'yishda integrativ yondashuvga ehtiyoj juda katta. Xo'p, integratsiya o'zi nima? Integratsiya so'zi lotincha integration, tiklash, to'ldirish yoki integer butun so'zidan kelib chiqqan. Integratsiya g'oyasi 18-asrning 20-yillarida ingliz olimi Spenger tomonidan fanga kiritilgan edi. Integratsiya muammosini hal etish borasida olimlar birmuncha ishlarni amalga oshirganlar. Rivojlangan davlatlarda ta'lim mazmunini integratsiyalash borasida muhim va dolzarb ishlar amalga oshirilgan. Angliya, Yaponiya, Vengriya, Gonkong davlatlarida ta'lim mazmunini integratsiyalashga erishilgan. Fanlararo aloqa va integratsiyaning o'qitish va tajribalaridagi ahamiyati juda ko'p pedagog olimlar tomonidan ko'rib chiqildi. Ta'lim integratsiyasi o'quvchi faoliyatiga va bu faoliyatning samaradorlik ko'rsatkichi muntazam ortib borishiga yo'naltirilgan. Uning ham bosh maqsadi bilimlarni samarali o'zlashtirishdangina iborat emas, aksincha bilimlarni o'rganuvchi uchun eng qulay, oddiy tushuncha va tasavvurlardan murakkabga tomon boruvchi izlanish intilishlari asosida uzluksiz o'zlashtirishini nazarda tutadi. Oddiy mavzular asta-sekin murakkablashib, ma'lumot, tushuncha, tasavvurlar shaklidan yaxlit, mujassam bilim va malakaga aylanib boradi. Bu bilim hamda malakalardan zarur vaziyatlarda muayyan hayotiy muammoni hal qilishda bemalol foydalanish layoqati tarkib toptiriladi.
integratsiyaning ta'lim sistemasida muhimligini birinchilardan bo'lib mashhur pedagog Gerbert tushuntirib bergan. U ta'limda integratsiyani qo'llashning 4 ta yo'nalishini sanab beradi. Bular esa quyidagilar: aniqlik, assotsiativlik, tizim, metod. Integratsiyaning birinchi va ikkinchi yo'nalishlari, deydi olim, bilim olishga yo'naltirilgan bo'lib, ikkinchi va uchinchi va to'rtinchi yo'nalishlari esa bilimlar va yangi bilimlarni bir-biri bilan uzviy bog'lashga xizmat qiladi. Gerbert bu yo'nalishlar orqali integratsiyalashuv jarayoni mukammal ravishda sodir bo'ladi deb aytib o'tgan. Bilamizki, uzluksiz ta'lim tizimida ona tilini o'qitish asosiy o'rin egallaydi. 21. asr axborot texnologiyalari asri. Ona tili darslarida noananaviy darslarni olib kirish va uni ta'lim mazmuniga singdirish, dars o'tishning yangi usullarini topish davlat ta'lim standartlarining talablarini bajarishga zamindir. Ona tili darslari boshqa o'quv predmetlaridan alohida mustaqil yashay olmaydi. Aksincha, u ta'lim bosqichlarida o'rganilayotgan xilma-xil o'quv predmetlari, xususan adabiyot, matematika, fizika, informatika, texnologiya, geografiya, xorijiy tillar bilan o'zaro aloqadorlikda o'rganilsa, o'z samarasini beradi. Chunki ta'lim tizimida fanlararo aloqadorlik integratsiya bu darslarni tashkil etish o'quvchilarning, o'rganuvchilarning mavzuni tez va oson anglashiga olib keladi. Birinchi navbatda ona tili adabiyot fani bilan bog'lab o'rganilishi kerak. Ona tili va adabiyot darslarini o'zaro uzviy bog'lab o'rgatish juda katta imkoniyatlarni yaratadi. Adabiyot so'z san'ati bo'lganligi tufayli ona tilini asosli ravishda anglamasdan turib, o'quvchilar oldida adabiyotning go'zalligi va qudrati, tarbiyaviy vosita ekanligini namoyish qilish mumkin emas. Badiiy asarning tili o'rganilayotganda stilistik tahlil mashg'ulotlari o'tkaziladi. Stilistik tahlilda asarning g'oyaviy mazmunini ifodalovchi til vositalari aniqlanadi. Muallifning so'z tanlash, gap tuzish mahorati ko'zdan kechirib chiqiladi. Ona tili darslarini adabiyot bilan uyg'unlikda olib borish o'quvchilarning badiiy estetik dunyoqarashlarini yanada boyishiga olib keladi va yuqoridagidek tartibda olib borilsa, adabiyot va ona tili fanlari integratsiyasi o'quvchilarda juda ko'p nazarda tutilgan va standartlarda belgilangan natijalarga erishishga kafolat bo'ladi. Ona tilida biron bir nazariy ma'lumot o'rganilayotgan bir paytda o'quvchilarga aynan shu damda adabiyotdan o'tilayotgan hikoya, asar parchalaridan misollar topib kelish, ruboiy g'azallardagi so'zlarni til nuqtai nazaridan tahlil qilishga o'rgatib borilsa, maqsadga muvofiq bo'ladi. Davlat ta'lim standartlarida o'quv fanlari orasidagi aloqadorlik ona tili fanining boshqa o'quv fanlarini o'rganishga ta'siri qayd etilib, ona tili o'qitishda o'rganuvchilarning mantiqiy tafakkurlarini rivojlantirishda aniq fanlar yo'nalishidagi fanlarni o'rganishga ijobiy ta'sir ko'rsatishi aniqlab chiqilgan. Integratsiyalashtirish natijasida tejab qolingan vaqt mobaynida darslikdan tashqari ma'lumotlar berishimiz ham mumkin bo'ladi. Masalan, ona tili darsi bilan adabiyot darsini integratsiyalashtirish jarayonida har ikkala fanga tegishli bo'lgan savol bilan murojaat qilamiz. Natijada bilim oluvchi ikkala fandan ham o'tganlarini takrorlab oladi va qo'shimcha o'zi bilganlarini ham ifoda etadi. Bunday maqsadni amalga oshirishda bizga interaktiv metodlarimiz yordam beradi. Qo'yilayotgan muammo esa har ikkala darsga ham, fanga ham taalluqli bo'lishi lozim. Masalan, ona tili va matematika darslari o'rtasidagi predmetlararo aloqani o'rnatish uchun potensial imkoniyatlarimiz mavjud. Jumladan, ona tili darslarida matematik mavzulardagi mashqlarga o'rin berilishi, matematika darslarida o'quvchilarning til madaniyatini oshirishga doir ishlar amalga oshirilishi fanlararo uzviylikni ta'minlashda katta imkoniyatlar yaratadi. Deylikki, matematika darslarida agar bo'lsa
u holda shaklidagi jumlalarni ilk ta'lim bosqichlarida yo'q qo'llay boshlanadi va uni mantiqiy hosil bo'lishlik simvoli bilan belgilab ko'rsatiladi. Ona tili darslarida ham qo'shma gap mavzusida gapning ko'rinishi yuqoridagi shaklda bo'lishi o'qitirib o'tiladi. Shu mavzuni o'qitishda agar uchburchakda tomonlaridan birining kvadrati uning qolgan ikki tomoni kvadratining yig'indisiga teng bo'lsa, u holda uchburchak to'g'ri burchakli bo'ladi. Yoki agar burchaklar vertikal bo'lsa, u holda ular teng bo'ladi. Shaklidagi matematik jumlalarni tahlil qilish mumkin. Bu esa ona tili o'qitish sifatiga ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Shu bilan birga ona tili fanini texnologiya fani bilan ham bog'lab o'tishni ko'rib o'tishimiz mumkin. Ona tili darslarida ayrim mavzularni o'rgatish jarayonida kasb-hunarga oid misollarni qo'llash orqali ham ona tili va texnologiya fanlarini bir-biriga bog'lash mumkin bo'ladi. Masalan, turdosh otlar mavzusi o'rganilayotganda duradgorlik, tikuvchilik, pazandachilik va boshqa kasblarga doir atama va so'zlardan keng foydalanish, ularni topshiriq sifatida yozib kelish uchun vazifa qilib berishimiz mumkin. Bunday ishlar orqali o'rganuvchilar har xil kasb-hunarlar bilan tanishadilar. Ulardan shu kasb-hunar haqida ma'lum darajada qiziqish, ma'lumot va ishtiyoq uyg'onadi. Bundan tashqari, ona tili va adabiyot ta'limida tarix, geografiya, botanika, fizika fanlari bilan ham bog'lab o'rgatish ta'lim tizimida fanlararo bog'lanishning samarali natijasini beradi. Ma'lumki, darsni o'tishda, ayniqsa unga ijodiy yondashishda ta'limiy, tarbiyaviy, axborotli rivojlantiruvchi maqsadlar amalga oshiriladi. Har bir o'qituvchi dars mashg'ulotlarini olib borishda o'z faoliyatini tahlil qila bilish va shu asosida tegishli xulosa chiqara olishga erishish kerak. Boisi, o'qituvchi o'zi o'tkazayotgan mashg'ulotlarning samaradorligini baholay olmasa, yo'l qo'ygan kamchiliklarini ham sezmaydi va uning faoliyatida ijodiy yondashuv amalga oshmaydi. Zamonaviy o'qituvchi uchun yangi texnologiyaga asoslangan integratsion dars o'tish ijodiy faoliyat sari qadam qo'yilganligini ifoda etadi. Shuningdek, ta'lim sifati va samarali natijalarga erishish uchun integratsiyalangan texnologiyalar orqali ko'plab vazifalarni bajarish majburiyatlari turadi. O'qituvchida ta'lim tizimida nimani bilish, bajara olish va qanday shaxsiy xususiyatlarga ega bo'lish zarur ekanligi haqida axborot bo'lishi zarur. O'rganuvchilar o'quv fanlari bo'yicha berilayotgan bilimlarni xotirasida saqlabgina qolmay, balki shu asosda o'z tafakkurlarini tizimli ravishda rivojlantirib borishlari kerak. Ijodiy o'quv faoliyati muhitini yaratish lozim bo'ladi. Ushbu faoliyatga faqat ma'ruza asosidagina emas, balki harakat maqsadli yo'naltirilgan jarayon va ularning natijasida olinadigan mahsulotga ega bo'lish orqali erishiladi. Demakki, bizning oladigan mahsulotimiz bu fan yuzasidan eng zamonaviy va mukammal bilimdir. Ta'lim tizimi ishonchli tashxisga, berilayotgan bilimni obyektiv nazorat qilish va baholash mezonlariga ega bo'lishi kerak. O'qituvchi darsga puxta tayyorgarlik ko'rishi bilan birgalikda uni amalga oshirish uchun qanday dars turi va uslublaridan foydalanishini aniq bilishi lozim. Integratsion darslarda dars turlari va uslublaridan, ya'ni dars jarayonida ishlatish uchun ko'rgazmali qurollarni, o'quv materiallarini to'g'ri tanlash va undan samarali foydalana olishi kerak bo'ladi. Auditoriya jamoasi va har bir shaxsga uning o'ziga xos xarakter xususiyatidan kelib chiqqan holda yondashish muhim vazifalardan biridir. Bugungi kunda shu narsani guvohi bo'lamizki, odatda auditoriyalarimizdagi darslarning bir xilligi uzoq vaqtgacha o'sha sifatli ta'lim ta'minlashni kechiktirib kelgan edi va bir qadar
to'siqlarni paydo qilgan edi. Hozirda esa o'quv dasturining zamonaviy ta'lim shakliga asoslanib ishlab chiqilganligi o'quv jarayonining afzalliklari ko'rsatkichini beryapti. U fanlarning nomlanishini, ularni o'rganish ketma-ketligini, har bir fan uchun ajratilgan vaqtni, nazorat shakllarini va boshqalarini belgilaydi. Ta'lim muassasalarining o'quv rejalaridagi jiddiy kamchiliklardan biri ko'p fan mavjud bo'lib, ayrimlariga oz sonli soat ajratilganida edi. O'quv fanlarining integratsiyasi ko'p mavzulardan qochishga imkon beradi va samaradorligi juda past bo'lgan soatlar kam bo'lgan fanlarni o'quv materialdan chiqarib tashlaydi. Integratsiya mavzu tizimini takomillashtiradi, uning kamchiliklarini bartaraf etishga yordam beradi va obyektlar o'rtasidagi munosabatlar va o'zaro bog'liqlikni chuqurlashtirishga qaratiladi. Shuning uchun ham bu ta'limda integratsiyalashgan fanlarni tashkillashtirish zamon talablaridan biri hisoblanadi. Bulardan xulosa qilib aytishimiz mumkinki, o'quv jarayonida fanlararo aloqadorlikning amalga oshirilishi ta'lim sifatiga kuchli ta'sir ko'rsatib, ta'limning modernizatsiyalash, innovatsion o'qitish imkoniyatlarini kengaytirishga yordam beradi. Uzluksiz ta'limda uzviylik va uzluksizlikning ta'minlanishida muhim omil vazifasini bajaradi. Ona tili va adabiyot fani mantiqiy fikrlashni, og'zaki va yozma nutqni rivojlantirishni, o'z fikrini erkin va ravon bayon eta olishni, so'zlarni to'g'ri va o'z o'rnida qo'llash ko'nikma va malakalarni shakllantirishni kafolatlovchi fan hisoblanadi. Shuning uchun ham ona tilini o'qitish metodlarida alohida e'tibor bilan mashg'ulotlar olib borilishi maqsadga muvofiq. Zamonaviy metodlarni qo'llash o'qitish jarayonida yuqori samaradorlikka erishishga olib keladi. Bu metodlarni har bir darsning didaktik vazifasidan kelib chiqib tanlash maqsadga muvofiqdir. An'anaviy dars shaklini saqlab qolgan holda uni ta'lim oluvchilar uchun faollashtiriladigan metodlar bilan boyitish, o'zlashtirish darajasi o'sishiga olib keladi. Ta'lim jarayonida innovatsion texnologiyalar, pedagogik va axborot texnologiyalarini o'quv jarayonida qo'llashga bo'lgan qiziqish, zamonaviy texnologiyalar ta'lim oluvchilarining egallayotgan bilimlarini o'zlari izlab topishlariga, mustaqil o'rganib, xulosalarini ham o'zlari keltirib chiqarishlariga o'rgatadi. O'qituvchi bu jarayonda shaxsni rivojlantirishi, shakllanishi, bilim olishi va tarbiyalashiga sharoit yaratadi va shu bilan bir qatorda boshqaruvchilik, yo'naltiruvchilik funksiyalarini bajaradi. Ta'lim jarayonida o'quvchi asosiy figuraga aylanadi. Innovatsion texnologiya va pedagog mahoratiga oid bilim, tajriba va interaktiv metodlar o'quvchilarni bilimli, yetuk, malakaga ega bo'lishlarini ta'minlab beradi. Ona tili va adabiyot ta'limida yangi pedagogik texnologiyalarga bag'ishlangan darslik va qo'llanmalarda bir qator o'qitish usullari haqida so'z yuritilmoqda va bu usullar innovatsion metodlar sifatida taqdim etilmoqda. Albatta, bu taqdim etilayotgan metodlarning hammasidan o'sha fan yoki o'sha mavzuga doirlarinigina tanlab olib, ularni qo'llash bu o'sha ta'limning sifatli va samarali ko'rsatkichini belgilab beradi. Ona tili va adabiyot ta'limida innovatsion texnologiyalardan foydalanishdan asosiy maqsad bilim oluvchilarni mustaqil, erkin fikrlashga, izlanishga, har bir masalaga ijodiy yondashishga, mas'uliyatni sezishga, tahlil qila bilish ko'nikmalarini shakllantirishga, innovatsion texnologiya va metodlardan foydalanishga bo'lgan talabni kuchaytirishdan iborat. Innovatsion texnologiyalarni ta'lim jarayoniga joriy qilish, ta'lim samaradorligini yanada shakllantirish uchun tinimsiz izlanish hozirgi kunning ehtiyojiga aylanib bormoqda. Hurmatli tinglovchilar, bugungi mavzumiz doirasida olib boriladigan suhbatimizni yakunlashga ruxsat berasiz. E'tiboringiz uchun rahmat.